Shola prist o'tkazib ko'ringlar, apparat yig'laydi. Makka jo'xori chiqarib oladimi? Vibratsiyasi yo'qmi debsiz aka? 10 kiloli pichog'imiz. Qalinligini ko'rishingiz mumkin. Yangi lis, 1.6 lisdan qilingan aka. Bu 3000 оборотda boshqa drabelkalarda bitta vibratsiya bo'lsa bitta joyda turmaydi. Biz drabelka любой payt bitta joyda turadi. Videoni ko'rdilaringizlar. Aka, universali bormi? Don makka ham chiqadi. Любой narsa chiqarib beradi aka. O't, don, suv ham quyib yuboraverasiz aka. Motorlarda salnigi bor, motorga o'tib ketmaydi. Nagruzkada o'zi o'chadimi? 3 sekundda o'chadi aka. Boshqa hech narsa chiqara olmaydi. Nima chiqarib beray aka?